Shunaqangi befarosat odamlar ham ko'p. Kecha ikkita klientimiz kelishdida, mana shunaqa blok olib kelib. Mandan so'rayapti: "Aka, сварка ngiz nechi pul bo'ladi?" deb. "Mana shuncha bo'ladi", desam, yonida o'rtog'i: "Bir soatda mana shuncha pul topasizmi siz? O'zi сварщик bo'lish kerak ekanda, nima qilardik 4 yillab", deydi, "institutda o'qib, shuncha kontrakt pulini to'lab, ishimiz aniq bo'lmagan narsaga", deyapti. "Undan ko'ra сварщик bo'lsak bo'lmasmidi? Biza paytda", deydi, "сварщик lar алкаш bo'lardi, arzimagan pulga", deydi, "kelib uyingizda ertalabdan kechgacha ishlab ketardi. Ularni ko'rib biza o'qishimiz kerak ekan deb o'ylovdik", deydi. "Hunardan bir foyda yo'q ekan deb o'ylovdik", deydi. "Bu сварщик bo'lish kerak ekanda", deb kesatyapti. Aytdim: "Bo'lish kerak сварщик, xohlasangiz keling, shogirdlikka olaman", desam, "Bo'ldi, ertadan kelaman shogirdlikka", deyapti. "Oyiga", dedim, "1000 dollardan berasiz", dedim. "Necha oyda o'rganasiz, bilmayman", desam, "Shogirddan ham pul so'raysizmi?" deyapti. "Ha, institutga bergansizlar", dedim, "shuncha pulni, lekin ishi aniq bo'lmagan. Buni ishi aniq, xohlagan paytingiz, xohlagan joyda ishlab ketaverasiz, faqat o'zingizda intilish bo'lsa, qiziqish bo'lsa bo'ldi, bitta joyda qotib qolmasangiz bo'ldi", desam, "Yo'q, aka, bu ish menga to'g'ri kelmaydi", deyapti. Unda kelasiz, очередь da turasiz, boshqa varianti yo'q lekin. Ana bitta gaplari bor: kasbingni, diplomingni, mol mulkingni kimdir olib qo'yishi mumkin, lekin hunaringni hech kim olib qo'ya olmaydi deb. O'shaning uchun hunar o'rganish kerak, zarar qilmaydi. Mayli, o'qish o'z yo'liga, hammasi o'z yo'li bilan ketaveradi, lekin hunarni o'rganib qo'yish kerak, chunki mana shu yerda 50ga yaqin o'zini ishini eng zo'rlari.